Assalomu alaykum gurfadelar. Yaxshi masala. Men ma'lum markaz afani oldiga keldim. Bu smartli qus 3-chi kursim, xudo xolasa. Bu smartli qusdan ko'p anaqa natija oldim, foydasi bo'ldi, effekti asosiysi menda gormonal narushini edi. Bu menga hozir shunaqa ta'sir qildiki, endometriyani yaxshi qilib berdi, folikulalarni ishlashini yaxshi qilib berdi. Keyin boshimda chirqmay davlanma bor edi, unga ham foyda oldim. Keyin ko'zimda zirinam juda ham past edi, unda ham effekti yaxshi bo'ldi. Hozir ko'chalarda bemalol achkisiz ham yuraman. Keyin ham buqo endokrin o'sha unga ham yaxshi bo'ldi. Juda ham mana shu smartluxga ishondim, boshida ham unga ishonmadim. Keyin Nargiza opadan anaqa qo'rqib qolgan edim, lekin anaqa effektini yaxshi anaqa qildi, ko'rdim-da. Hammaga tavsiya qilaman hozir, uydagilarimga ham, singillarimga ham, ammo qo'ni qo'shnilarga ham smartlux. Chunki dorilardan na foyda ko'rmadim. Gormonal dorini 2 yil ichdim, undan foyda ko'rmadim-da. Faqat buzilyapti, bittasi ko'tarilyapti, bittasi buzilyapti, bittasi ko'tarilyapti, bittasi buzilyapti. Smartluxni oldim, hozir analiz qog'ozlarimni ham olib kelib ko'rsatdim, bular zo'r, yaxshi dedilar. Endi xudo xolasa, yana mana shu oy oxiriga yengilliklar bilan o'zingiz qog'ozingizni ko'rsating. Qizlar, mana o'zingiz qog'ozda ham hammasi yaxshi berilgan, hepatologiya не явлена degan, ya'ni kasallik yo'q deb aytiladi. Smartluxni ichganimdan keyin bu kasallik yo'q deb berilgan. Qizlar, mana bular smartlux ichitili, shamollash, yallig'lanish umuman jinsiyda qolmagan. Hozir yana davom ettiryaptilar, gormonlarida askina o'zgarish bo'lganiga davom ettiryaptilar. Rahmat shu Nargizadagi shunchalik shu anaqa dorilarni bemalol ishonib o'ringlar, qo'rqmanglar. Chem dorilarga qaraganda yaxshi ekan. Rahmat.